Diqqat! Yashil va qizil yo'lak. Havo yo'llari orqali xorijga otlanayotgan yoki respublikamizga kirib kelayotgan yo'lovchilar diqqatiga. Siz 2018-yilning 1-yanvaridan boshlab respublikamizning barcha xalqaro aeroportidagi bojxona chegaralari orqali o'tkazish punktlarida ikki yo'lakli tizim ishga tushirilayotganidan xabardormisiz? 2017-2021-yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5-ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasi doirasida joriy qilinayotgan ushbu yangilik fuqarolarni, ayniqsa yurtimizga kelayotgan sayyohlarning bojxona rasmiylashtiruvidan o'tkazish jarayonini yanada tezlashtirish va soddalashtirish imkonini beradi. Buning uchun xalqaro aeroportda jismoniy shaxslarning bojxona hududiga kirib kelish va uni tark etish bo'yicha yashil va qizil yo'lak tizimi amaliyotga tatbiq etiladi. Endilikda yo'lovchilar bojxona operatsiyalarini amalga oshirish maqsadida notijorat maqsadlar uchun mo'ljallangan tovarlarni deklaratsiyalash shakli sifatida yashil yoki qizil yo'lakni mustaqil ravishda tanlashadi. Yashil yo'lak nima? Yashil yo'lakdan jismoniy shaxslar notijorat maqsadlardagi qo'l yuki va kuzatib borilayotgan bagajdagi tovarlarni bojxona chegarasidan yozma ravishda deklaratsiyalamasdan turib olib o'tishlari mumkin. Ya'ni jismoniy shaxsning yashil yo'lakdan o'tishi bojxona maqsadlari uchun bojxona organiga mazkur shaxsning yozma deklaratsiyalanadigan tovar va belgilangan me'yordan ortiq naqd valyutalari yo'qligini ma'lum qilish sifatida qaraladi. Bu esa jismoniy shaxsni bojxona qonunchiligi talablariga rioya etish majburiyatidan ozod etmaydi. Unutmang, agar yashil yo'lakdan o'tayotgan jismoniy shaxs taqiqlangan yoki belgilangan me'yordan ortiq tovar va naqd valyutalarni olib o'tayotganiga shubha tug'ilsa, ushbu shaxslarga nisbatan ham albatta bojxona nazorati shakllari qo'llaniladi. Ushbu jarayonda tegishli bojxona qoidabuzarligi fosh etilsa, u holda jismoniy shaxs bojxona qonunchiligiga muvofiq javobgarlikka tortiladi. Qizil yo'lak nima? Qizil yo'lakdan jismoniy shaxslar qo'l yuki va kuzatib borilayotgan bagajdagi tovarlarni, shuningdek, deklaratsiyalanishi jismoniy shaxslarning ixtiyoriga ko'ra amalga oshiriladigan tovarlarni yo'lovchi bojxona deklaratsiyasida yozma ravishda ma'lum qilib o'tishadi. Bojxona organlari qizil yo'lakda bojxona nazoratining tegishli shakllarini qo'llashadi. Agar jismoniy shaxslar ishlab chiqarish yoki tijorat maqsadlari uchun mo'ljallangan tovarlarni bojxona chegarasi orqali olib o'tayotgan bo'lsa, ushbu tovarlarga nisbatan ham bojxona rasmiylashtiruvining qonun hujjatlarida belgilangan umumiy qoidalari qo'llaniladi. Agar siz ushbu qoidalardan xabardor bo'lmasangiz, ortiqcha xavotirga o'rin yo'q. Chunki bojxona o'tkazish punktlaridagi ikki yo'lakli tizim oldida jismoniy shaxslarga bojxona chegarasi orqali olib o'tiladigan tovarlarni deklaratsiyalash uchun tegishli yo'lakni ongli ravishda tanlash imkonini beradigan axborot hududlari tashkil etiladi. Unda bojxona qonunchiligi va asosiy qoidalar, ikki yo'lakli tizimni qo'llash tartibi haqida qisqacha ma'lumotnomalar, shuningdek, bojxona qonunchiligini buzganlik uchun javobgarlik to'g'risidagi ogohlantirishlar joylashtiriladi. Shunday ekan, imkoniyatdan unumli foydalaning. Bojxona tartib qoidalariga to'g'ri va to'liq rioya qilish orqali vaqtingizni tejang. Agarda sizda respublikamiz xalqaro aeroportlarida joriy etilayotgan yashil va qizil yo'laklar bo'yicha qo'shimcha savollar bo'lsa, unda Davlat bojxona qo'mitasining 0371 120 76 33 ishonch telefon raqamiga qo'ng'iroq qilishingiz hamda info elektron pochta belgisi customs.uz elektron manziliga murojaatlaringizni yuborishingiz mumkinligini eslatib o'tamiz.